AQShda yovvoyi g'oz operatsiyaga olib ketilgan juftini qidirib topdi. Qush shifokorlar ishini diqqat bilan kuzatib turgan. Amerikadagi shtatlarning birida yovvoyi hayvonlarni qutqarish markazi bor. Markaz yonida esa Arnold laqabli Kanada g'ozi va uning jufti yashaydigan ko'l mavjud. Qushlar uzoq yillardan buyon birga yashab keladi. Odatda yovvoyi g'ozlar odamlardan masofa saqlagan holda yashaydi. Ammo yaqinda markaz xodimlari Arnold oqsashni boshlaganini va to'g'ri joyda ham yiqilib tushayotganini payqab qolgan. Qo'shnilar bundan xavotirga tushgan. Qushni ushlab markaz huzuridagi veterinariya klinikasiga olib borishgan. Arnoldning panjasida jiddiy jarohat aniqlangan. Aftidan u suzish vaqtida toshbaqaga ilinib qolgan. Jabrlangan yovvoyi g'ozga antibiotiklar berilib, ertasi kuni operatsiya qilingan. Shifokorlar Arnoldni operatsiyaga tayyorlayotgan vaqtida klinika eshigini kimdir taqillata boshlagan. Bu g'ozning jufti bo'lib chiqqan. U qandaydir yo'l bilan nar g'ozni qidirib topgan va o'zini ichkariga qo'shmayotganidan qattiq jahli chiqqan. Operatsiyani uning ko'z o'ngida o'tkazishga to'g'ri kelgan. Qush butun operatsiya davomida diqqat bilan shifokorlar harakatini kuzatgan va eshikdan bir qadam ham siljimagan. Arnold narkozdan so'ng o'ziga kelgach, uning panjasi bog'lab qo'yilgan va jufti bilan uchrashishga ruxsat berilgan. Markaz xodimlarining so'zlariga ko'ra, qushlar bir-birini ko'rgach tezda tinchlangan. 2 haftadan so'ng Arnold to'liq tuzalib ketadi va ular yana ko'lda birga yashashlari mumkin.